Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, 2019-yil 1-yanvardan boshlab fuqarolarimiz uchun yangi xorijga chiqish biometrik pasporti joriy qilindi. Xo'sh, uning qanday afzallik jihatlari bor? Batafsil axborot olish maqsadida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi boshlig'i Qudrat aka yo'ldoshimiz studiyamizga taklif etganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Qudrat aka, bu pasport tizimini joriy qilinishidan maqsad nima? Bu orqali fuqarolarimizga qanday qulayliklar yaratiladi? Xorijga chiqish biometrik pasportini amaliyotga tatbiq etilishini asosiy sabablardan biri bu fuqarolarning talablari va ehtiyojlaridan kelib chiqib amaliyotga tatbiq etildi. Xorijga chiqish biometrik pasporti ushbu ko'rinishda bo'lib, uning hozirgi kunda 48 betligi, bu oldingi biometrik pasportga nisbatan 36-tadan 48 ta betga ko'paytirilganligida hamda ushbu pasportda xorijga chiqish stikeri mavjud emasligida bo'ladi. Hamda avvalgi biometrik pasportida xorijga chiqish stikeri 2 yil muddatga rasmiylashtirilgan bo'lsa, ushbu pasport orqali fuqaroimiz 10 yil muddat davomida xorijga kirib chiqishlari huquqiga ega bo'ladilar. Qudrat aka, ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamaga sabab bo'lyapti. Ya'ni bu yangi xorijga chiqish uchun joriy qilingan pasportni olish uchun qanday hujjatlar talab etiladi? Albatta, ijtimoiy tarmoqlarda har xil ma'lumotlar tarqalayotganligini kuzatishimiz mumkin. Ushbu xorijga chiqish biometrik pasportini rasmiylashtirish uchun avvalgi xorijga chiqish stikeri uchun topshiriladigan ariza anketalarini to'ldirib, migratsiya fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlariga taqdim etilgandagina rasmiylashtiriladi. Hech qanday o'zgarishlar qabul qilingani yo'q. Demak, avval o'sha stiker uchun qanday hujjatlar taqdim etilgan bo'lsa, hozirda ham bu yangi pasportni olish uchun ana shunday hujjatlar taqdim etiladi. Ha, albatta. Xuddi shunday. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasining rasmiy veb-saytiga fuqarolarimizdan bir qancha savollar kelib chiqmoqda. O'sha savollarning ichida bu yangi xorijga chiqish uchun beriladigan biometrik pasportni joriy qilish orqali maqsad yana pul emasmi degan savollar ham uchrab turibdi. Bu savolga siz qanday qaraysiz? Xorijga chiqish biometrik pasporti 10 yil muddatga rasmiylashtirib beriladi. Avvalgi stikerimiz 2 yil muddatga berilganda 10 yil muddat ichida fuqarolarimiz 5 marotaba murojaat qilishi zarur edi. Bu esa o'z navbatida eng kam oylik ish haqqini 50% miqdorda hozirgi kundagi o'sha 101.365 so'mni tashkil qiladigan bo'lsa, 5 marotaba fuqarolarimiz murojaat qilganda 500 mingdan ortiq pul sarflanishi kuzatilar edi. Hozirgi kundagi xorijga chiqish biometrik pasportimiz eng kam oylik ish haqqini 120% miqdorda deb belgilanganligi sababli bu pasportni rasmiylashtirish uchun 243.276 so'm to'lanadi. Ham vaqt jihatdan, ham pul jihatdan, mablag' jihatdan fuqarolarimizga qulaylik yaratilgan. Albatta, fuqarolarimizni ortiqcha sarson bo'lishlari ham oldi olingan. Mana voyaga yetgan shaxslarga, ya'ni 18 yoshdan yuqori bo'lgan fuqarolarga 10 yil muddatga berilar ekan bu yangi biometrik pasport, ya'ni xorijga chiqish uchun. Voyaga yetmagan shaxslarga qancha muddatga beriladi? 1 yoshgacha bo'lgan fuqarolarimizga 2 yil muddatga, 1 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan fuqarolarimizga 5 yil muddatga va undan kattalarga 10 yil muddatga rasmiylashtiriladi. Qudrat aka, deylik, meni biometrik pasportimda stiker bor. Muddat tugamagan. Men bemalol xorijga chiqib kelishim mumkinmi eski tartib bo'yicha? Albatta, biometrik pasportida xorijga chiqish stikeri mavjud bo'lgan fuqarolarimiz ularni amal qilish muddati tugagunga qadar xorijga chiqishlari mumkin. Stikerning muddati tugagandan so'ng esa xorijga chiqish biometrik pasportlari bilan hujjatlashtirilishlari maqsadga muvofiq deb hisoblar edim. Fuqarolardan murojaatlarni qabul qilishga Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi tayyormi va qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Fuqarolarimizga qulayliklar yaratish maqsadida xorijga chiqish biometrik pasport uchun maxsus qurilmalar 11 ta tumanda o'rnatildi. Bevosita ushbu yo'nalishda xizmat olib borayotgan xodimlarini bilim saviyalarini oshirish bo'yicha o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Hozirgi kunda ushbu amaliyot joriy etildi va fuqarolarimizni qabuli boshlandi. Fuqarolarimiz uchun qulay sharoitlar yaratildi. Demak, yangi turdagi fuqarolarimiz uchun joriy etilgan xorijga chiqish pasportini qo'lga kiritishda qanaqadir bir shartlar bormi? Shunga ham oydinlik kiritib o'tsangiz. Ushbu turdagi hujjatni rasmiylashtirish jarayonida fuqarolarimiz ko'z tusini o'zgartiruvchi linzalar, ko'z oynaklarsiz hamda bosh kiyimsiz rasmga tushishlari sharti belgilangan.
Qudratga bergan ma'lumotlaringiz uchun minnatdorchilik bildirib qolaman. Bugungi ko'rsatuvimizdan shuni xulosa qilish mumkinki, yangi joriy etilgan biometrik pasport orqali fuqarolarimizga ancha qulayliklar yaratildi. Agar sizda mavzu yuzasidan savollar tug'ilsa, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining rasmiy veb-sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Xayr, hamisha salomat bo'ling.